Chiqindi topshirardik. Kerak bo'lsa bir jahon, nechi jon yashasak ham pul bermasdik hech qachon. Ajib havo esardi, turardik tong saharda. Endi turli kasal ko'p, havo chang va zaharda. "Uf, yana свет o'chdi", deb o'ynamas edi asab. Sham yoqib ish qilardik, bo'lmas edik darg'azab. Asabga o'ynamasdi metan degan balosi. Hamma Xudodan qo'rqqan, pul bo'lmagan xudosi. G'iybat qilmasdik sira. Bir-birimiz maqtardik. Yangi olsak, eskirgan kiyimlarimiz tarqatardik. Silay rahim qilib mehmonlikka borardik. Mehrimiz jo'shib ketsa, goho yotib qolardik. Uyatmasdik kiyimimizga, tushgan bo'lsa ham yamoq, ming yamoq. Omi va sodda edik, yo'q edi kalon dumoq. To'y qilsak, kirmaganga haqqini chiqarardik. Gar bilsakki u betob, kirib.